4 rakatlik namozga niyat qilinadi naflga. 4 rakatlik nafl namoz o'qish niyat qildim deb. Hop, takbir aytib namozni boshlaydi. Subhanakallohummani aytadi. Surai Fatihani o'qiydi. Keyin bir sura qo'shadi. Zam sura qilgandan keyin rukuga ketish kerak edi. Rukuga ketmasdan 15 marta Subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illallohu vallohu akbarni aytadi. 15 marta. Keyin ruku qiladi. Ruku qilgan paytda Subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illallohu vallohu akbarni 10 marta aytadi. Rukudan tikka turadi. Samiyallohu liman hamida deb shunda Robbana lakal hamd aytadi-ku. Shuni o'rniga Subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illallohu vallohu akbarni 10 marta aytadi. Keyin sajdaga boradi. Sajdada Subhana robbiyal a'lani o'rniga Subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illallohu vallohu akbarni 10 marta aytadi. Sajdadan o'tiradi. Yana 10 marta aytadi. Yana sajdaga boradi. Yana 10 marta aytadi. İkinci rakatga turmay o'tirib yana 10 marta aytadi. Shunda 75 marta bo'ladi. Mana shu tartibni 4 rakatda takrorlaydi. Bu namozni otini tasbihlar namozi deydi. Ulamolar aytishar ekan. Kishi Allohga hojati bo'lsa, qanaqa hojat bo'lsa, xoh qarzi bo'ladimi? Xoh kasalligi bormi? Xoh boshiga bir musibat tushibdimi? Xoh gunohlari bormi? Bundan ko'ra yaxshiroq uni xorij qiladigan narsani ko'rmadik. Hojat uchun tasbih namozidan yaxshi narsa ko'rmadik. Birodar, agar hojatingiz bo'lsa, Allohga ishingiz tushib turgan bo'lsa, boshingizda bir musibat bo'lsa, mana shu namozni o'qing va hojatingizni Alloh taolo qanday chiqarishini tomosha qiling.